Mana ko'ryapsizlar. Toshkent viloyati Buyuqchirchiq tumani. Klaster yerlari yonib ketmoqda. Oldin fermerlar yoqsa, reski pajarni ekologiyada yugurib kelardi. Mana hech kim yo'q. O'rtada yoqib yotibdi. O'rtada o'tirib yoqib yuribdi. Ko'ryapsizlar. Bunga mana kim javob beradi? Devati bilan baza 6-chi baza o'rtalig'idagi karta yonyapti. 50 gektar kartam yoqib boryapti. Qoq abetdi. Qani? Aytinglar kim bunga javob beradi?